Assalomu alaykum, qadrli mehmonlar, hurmatli teletomoshabinlar. Xursandmiz, boisi sizlar bilan yana ko'rishyapmiz. Demak, biz Zo'r telekanalda Xushvaqt talk show'sini siz bilan birgalikda boshlaymiz. Bugun ham odatga ko'ra teletomoshabinlarimizning talab va istaklarini inobatga olgan holda qahramon taklif etganmiz. Afsonaviy Davron G'oyipov bugun bizda mehmonda. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Davron aka. Yaxshi yuribsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Allohga. Sizga nisbatan doim afsonaviy deyishadi. O'zingizga ma'qul bo'ladimi? Endi bu tarafini men uncha yaxshi o'zim ham tushunmayman, chunki bu narsani men o'zimga o'zim o'ylab topganim yo'q. Bu o'zi internetdan kelib chiqqan narsa. Endi sizning hayotingiz, jarayonlar, asarlaringiz va shuncha yillardan buyon o'sha trend deydi bugungi kunni agar zamonaviy tilda aytadigan bo'lsak, rusumda, urfda turganligi uchun buni afsona deyish mumkin, chunki har bir kuylagan qo'shig'ingiz, har bir asar xalqni qalbiga singib ketgan. Bir deyarli ikkinchi avlod katta bo'lyapti bu qo'shiqlarda, shuning uchun sizni bemalol afsonaviy xonanda Davron G'oyipov deyishimiz mumkin. Davron aka, xush kelibsiz yana bir bor. Sog' bo'ling. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Men sizni salom, meni o'spirinligim desam bo'ladi-da, chunki maktabda sizga havas bilan katta bo'lganmiz. Bunni mabu deb qo'shiq aytardik. Biz ham havas qilib kerak emas. Shahlo ko'zlaring paxtada kechasi tonggacha bu san'atingizni o'qiganmiz. Hammamiz birgalikda sizni qo'shig'ingizni kuylardik. Qarang, mana bugun uchrashyapmiz. Davron aka. Xo'p, hayot yo'lingizni xalq yaxshi biladi. Baxtim topdim unda men Qashqadaryo degan qo'shiqdan, demak siz Qashqadaryo tug'ilgansiz. Lekin nimagadir xorazmliklar bilan qashqadaryoliklar sizni talashishadi. Xorazmliklar bizniki deyishadi, qashqadaryoliklar bizniki deyishadi. Shunga aniqlik kiritib olishimiz kerak. Yo'q, bu aslida mani xudo rahmatli otam Xorazmda tug'ilganlar, onam ham Xorazmda. Ular xorazmlik, biz asli men ham tug'ilganman Xorazmda. Tug'ilganman Xorazmda, lekin bir yosh paytimiz otamizni boshqa ishga o'tkazishgan, Samarqandga o'tib ketishgan. Biz Samarqandda ham yashagan. Keyin Samarqanddan keyin yana boshqa ishga bu Qashqadaryoga o'tgandan keyin biz Qashqadaryoga maktabga borganmizda. Demak, asl xorazmlik Qashqadaryoda aqlini tanigan deyishadi, shunday deyish mumkin. Aytishlaricha, birinchi Qashqar rubobiga havasingiz katta bo'lgan ekan. Yo'q, u Ali Qambar musiqasini yaxshi ko'rardi degan ma'lumot. Yo'q, yo'q, ma'lumot noto'g'ri. Chunki nima deydi? Men oldin musiqaga uncha qiziqmasdim, kinoga qiziqardim. Men kino tushirardim, yoshligimda 8 yoshimda kino tushirardim. Katta akam, xudo rahmatli, kino apparat podarka qilgan edi. O'sha kino apparat bilan 8 mm'lik o'sha bilan kino tushirardim men 8 yoshimda. Keyin 12 yoshlarga kelgandan keyin o'zi musiqaga boshqa muzikada gitaraga, yeminda gitaradan, sraz gitaradan boshlab yuborganmizda birdaniga. Shu asosda 16 yoshga kirasiz va 16 yoshga kirgan Davron G'oyipov Yalla ansamblida faoliyat boshladi degan ma'lumot bor. Bu qanchalik to'g'ri yoki qanchalik noto'g'ri? Chunki o'sha 12 yoshda men muzikaga kirib kelganimda men katta-katta muzikantlarni nima desam, tarbiyasiga tushib qolganman. O'sha paytda boshqa muzikantlar ham yo'q edi. Ular jaz yo'nalishida o'ynaydigan juda kuchli, hammasi konservatoriyani tamomlagan va katta-katta muzikantlar edi. Shular bilan, shular meni tarbiya qilgandan keyin men nima deydi, saviya baribir past bo'lmaydi, ko'tariladi, professionalizm ko'tariladi. Ham mehnat, o'sha paytda Qashqadaryoda o'qigan Valodya Baramikov. Baramikov, ha? U ham Qarshida o'qiganlar. Ha, bizdan katta yoshi. Sado ansamblini badiy rahbari. Qarshini 3-4 ta yaxshi, juda ham kuchli ansambllar bordi o'sha paytda. Minaret Nesefa degan, Aziya degan gruppalar bo'lardi. O'shalarning ichida endi hali men maktabda o'qiyman. Maktabda o'qiganim uchun o'shalarni konkurslar bo'lardi-da endi, masalan, konkurslar. Bitta konkursga Farruh Karimovich kelib qoldilar. O'zlariga muzikantlarni axtarib yurgan ekanlar-da. Juri bo'lib borgan. Ha, taqdir taqozosi ekan, shu bilan menga aytdi, Yallada o'ynasang kelgin dedi. Shu bilan bu Yallaga borib, o'zi 10-chi sinfni bitkazgandan to'ppa to'g'ri Yallaga kirib ketdim-da o'shanda. Mana boshqa nima deymiz? Afsona, bu afsona. Endi
tabir joiz bo'lsa, hozir o'ylaymanki, yoshlar uchun ta'kidlab o'tish kerak, shu O'zbekiston atalmish muazzam zaminimizni bir taraqqiyotiga tamal toshini qo'yganlardan biri bo'lgan, katta siyosiy arbob bo'lgan Padar Buzurkoriz va san'atga, ma'naviyatga juda alohida mehribor inson edi deb eslashadi o'sha davrdoshlari tarixiy manbalarda. Qarshi shahrini gullarga burkab tashlagandilar deb. Men o'ylaymanki, o'sha san'atga bo'lgan havas shu otangizdan o'tgandir. Mani otam, xudo rahmatli, Ruzmet Garibovich, uni do'stlari bor. Do'stlari buyuk san'atkor edilar, Kamiljon Taniyazov. Hasan Yozib. Kamiljon aka, xudo rahmatli, bizani uyga ko'p kelardilar, Kamiljon aka ko'p kelardi. Shu menga duo qilganlar ham Kamiljon aka o'zi. Men yosh bola edim. Shunda kelib tasodifan menga aytib qildi, qani bu yoqqa ket dedilar. Men shunda keldim, esimda 6 yoshman, shunaqa paytda. Iloho omin, Ruzmat akada shu xonadondan bitta san'atkor chiqsin deb omin deb chiqib ketuvdilar Kamiljon Taniyazov. Shu onam xudo rahmatlar, har safar aytardilar, shu Kamiljon akang pirli odam ekansan, bizani urug'imizda yo'q san'atkorsan chiqding deb gapirardilar. Judayam soz tomoshabinlar, hozir hatto mehmonlarimiz ham qarang, nigohida qancha sog'inch bor, ehtiros bilan o'tiribdi, sizni ko'rgandan sog'inib. O'sha biz sog'ingan qo'shiqlardan motiv ozgina bir eslatib bering gitarada, yana suhbatimizni ozgina jonlantira olaylik, iloji bor. Mayli, mayli, buni bemalol aytamiz, bo'lmasa shogirdlarni ham chaqiraylik. Taklif etamiz, bugun estrada xonandasi bastakor Akrom Ibadullayev ham tashrif buyurganlar shogird sifatida va sozandalarni ham birgalikda taklif etamiz. Marhamat yigitlar, marhamat. Sog'omon bormisiz? Xursandmiz ko'rganimizdan. Xormay, yaxshimiz. Salom. Salom, marhamat. Mana endi bizni tarkibimiz, sostav deydi san'atkorlarda, jam bo'ldik. Suhbatni davom ettirishdan oldin biz sog'ingan chiroyli bir kuyga, ohangga quloq tutamiz. Biroz muddat, marhamat. Ko'zlaring buncha go'zal bo'lmasa, sözlərin bəncə şirin bulmasa, gözlərin bəncə gözəl bulmasa, sözlərin bəncə şirin bulmasa, könlümdəki gözəl yara içirəs mə sevişin. Qanchalar qadrdon qo'shiqlar. Qarang, ko'zlaring, undan keyin yana bu ko'zlaring degan qo'shig'ingiz bor edi. Kerak emas shahlo ko'zlaring. Kerak emas shahlo ko'zlaring. Ko'zlaring yosh payti yozilgan, sal o'sgandan keyin kerak emas. Keyin aqlini tanigan. Hech bir qo'shiqlaringiz manzili bilan bo'lganmi? Ya'ni kimgadir atalgan qo'shiqlaringiz bo'lmi? Bo'lgan, bo'lgan. Albatta, albatta. Kerak emas shahlo ko'zlaring, bu bir sevgini tarixida bu. Ha, bir sevgini tarixi, o'sha bir qizni sevib qolganman, o'shanda juda ham sevib qolganman. O'shanda sal qoldi, muzikani ham tashlab yubordim. Sevib, kuyib, shu yetisholmasa, nazarimda yana ham uyg'unlashib o'ssa kerak ashullar. O'sha ertalabgacha shu ashullarni yozganman-da. Chiroy ota aytibdi, xudo senga jonim, kerak emas shahlo ko'zlaring. Uy shu ashullarni aytgandan keyin nimadir ichimda sindi-da, meni sevgim shu ashullarga o'tdi-da. Men shuning uchun o'ylaymanki, 83 yil yozilgan bo'lsa, mana 2017 yil hozirgacha hamma shu ashullarni eshitsa, sraz o'o deydi. O'sha sevgi bor-da, sevgining qudrati bor-da. Shuning uchun qo'shiqlar umr boqiy. Davron aka, shu yo'llar shunchaki bosib o'tilmagan, o'zini izini qoldiryapti san'atda qilingan asarlar, o'sha ko'zlaring shahlo, kerak emas ko'zlaring va hokazo, hammasi shu asosda shogirdlar o'nib o'sayapti. Ruslan Sharipov deylik, bolalar guruhi, mana ko'p bular, mana bugun Akrom Ibadullayev ham sizni shogirdingiz sifatida tashrif buyurganlar. Men murojaat qilmoqchiman. Albatta, kimgadir havas qilish o'zi odatda, havas bilan yashagan boshqacha, ayniqsa ijodga kirayotganlar. Hali maktabga bormagan bo'lganman men. Ishonsangiz, o'sha paytlarda uyimizda bir 20 ta 30 ta plastinkani orasidan
o'sha original gruppasini plastinkasini topardim-da, o'zim qo'yib, o'zim eshitib o'tirardim o'sha. Doimo Davron akaning birinchi chiqqan o'sha plastinkalari bo'lardi. Eng birinchi ma'qul bo'lgan qo'shiq qaysi bo'lgan? Yurak jiz etgan. Eng birinchi ko'zlaring bo'lganman deyman. Ko'zlaring, keyin o'sha diskda bilardani veter veter degan qo'shiqlar bo'lardi, juda chiroyli. Keyin maqol chiqdi, xuddi o'sha plastinka. Mana hali esimda turibdi. To'xta, to'xta, shoshma. Biz guruhimiz bilan shuni aytaylik. Bolaligimizda maktabda o'sha siz yaltiroq kiyimlarda chiqardingiz, shunga taqlid qilardik, iloshlarni. Hamma maktab, bu nima bu? Baland tog'lar, bu nima bu? Fasli bahor. Shuni ham eslasak bo'ladimi? Endi bizda bu ko'rsatuvda bar rok musiqasini to'la. Ne, nimani eslasak bo'ladi o'sha to'xta shoshmagin. Davay. Popробуй. Qani? La. Shahlo ko'zli oyizli janona, yuragimni o'ynatma xaryona, senga qalbim qildim men havola, o'ynab meni qilding sen avora. Shahlo ko'zli oyizli janona, yuragimni o'ynatma xaryona, senga qalbim qildim men havola, o'ynab meni qilding sen avora. Shoshmagin, sevmayman seni deb aytmagin. Endi yorim seni ko'rganda men. To'xta, to'xta, shoshmagin, sevmayman seni deb aytmagin. Endi yorim seni ko'rganda men. Endi hammamiz birga aytamiz. La na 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 na. La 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 tema. La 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 la. Wap up way. Bravo. Afarin, afarin Davron aka, afarin. Mana shu Oynay Jahonda original guruhi ommalashgan paytda yoshlar endi eng shunda Sado guruhi ham parallel ravishda 3ta qiz, Sohib Jamol, ular bilan birga tandem sifatida ko'p ijod qilgansiz. Kumush, Aziza, Mila. Bir marta, yo'q, buni tarixi boshqa bo'ldi. Biz melodiyada yozardik yo'lni. Melodiyada biz yozdik, bu nima buni yozdik? Bu nima bu? Bu nima buni yozdikda, o'sha bu nima buni yozgandan keyin o'tkazish og'ir bo'lib qoldi bu ashulalarni. Chunki tam qay bu nima buni o'zi o'sha payt uchun yangilik edi. Baland tonglar degan joyi biz o'sha paytda ovozni xrip qilib aytish mumkin emas. O'tkazmasdi melodiyani rejissyorlari ham. Bu g'arbni unsuri deb qaralardi-da. G'arbni unsuri deylardi i o'shanga men boshim qotib qoldi. Ashulalar bor, buni aytish kerak. Yozganmiz. Keyin Valodya Baramlik toldiga keldim, aytdim, Valodya dedim, menga 3ta qizni bergin. Shular 3 ovozda aytsin. Farqi nima dedim, chiqqanda bular ham chiqadi. Sen ham chiqasan, biz ham chiqamiz, birgalikda proyekt bo'lganda bo'ladi, mayli. Ular 3 ovozga bo'lib, masalan, biz bu nima, bu desa baland tog'lar deb 3 ovozga aytgandan keyin bu ashulalar o'sha paytda Ubay akam edilar. Ubay Burxonov. Ubay Burxonov edilar. Ubay akam o'zlari o'tkazdilar. Qaray. Shularni hali sani ko'p senga yordami tegadi bashularni deb menga aytganlar o'shanda Ubay akam. Shu rostdan ham shular efirga chiqqandan keyin bizani guruhimiz original bo'lsa, bizani original deyishni o'rniga, "Ho, ana qaranglar, bu nima bu chilar kelibdi." Bu nima bu kelyapti? Davron aka, biz ko'rsatuvga tadorik jarayonlarida siz bilan o'sha yelkama-yelka ijod qilgan do'stlaringizni ham izladik. Qiziq bo'ldi bizga va ular o'zlarining fikrlarini bildirib bizga video tasvirda yubordi. Hozir birgalikda tomosha qilamiz, keyin yana suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Всем огромный привет из города Москва. Хочу сказать, что Даврон Гаипов еще с тех времен делали замечательные аранжировки, которые актуальны и по сей день. Все гитарные рифы, мы помним каждую ноту. Все друзья наши, наша большая
так сказать, узбекская диаспора. Ребята, музыканты, творческие люди, которые здесь живут в Москве, наши земляки из Ташкента, из Узбекистана. Всегда вспоминают этого замечательного человека, всю эту группу «Оригинал». От всех нас, бухарских евреев, узбеков, таджиков, русских, украинцев, которые живут здесь, в Соединенных Штатах Америки, хочу сказать несколько слов тебе, дорогой Даврон. Наверное, я не ошибусь, если скажу, что ты один из пионеров, который поднял на высочайший уровень популярность рокового исполнения узбекской музыки. Это настолько сложно сделать простому человеку, а такому талантливому человеку, как ты, наверное, сам Бог велел сделать так, чтобы узбекский язык звучал не только в макомах, шашмакомах, в хакони, чтобы узбекский язык звучал еще и в роковом сопровождении, чтобы никогда не гасла вот эта свеча, этот огонь в твоем сердце, в твоей душе, которые ты доносишь до своего зрителя и просто до простых людей. Ajoyib, qarang, yillar o'tsa ham dunyoni bir boshqa tomonida bo'la turib, g'arbda deylik, hamon sodiqlik bilan eslayapti shogirdlaringiz, do'stlaringiz. Buning uchun tahsin aytish kerak, bu soflik bor-da, soflik. Nazarimda Akromjon, shu bizdan oldingi avlod san'atkorlarida bir soflik bo'lganmi, qandaydir qarang, mehr bormidi, bizda yo'qmi, shunaqa bir o'ylab ko'rdim. Eski san'atkorlarda haqiqat bor. Eski deymizda, eski emas endi. Eski desak, eski, eski. Yo'q, bir o'sha maktabda bir kenglik bo'lganmikan-a? Yo'q, rostgo'ylik bor edi, haqiqiy san'at edi. Yo'q, mehnat bor edi-da, mehnat. Albatta. Birinchi navbatda. Zvezdachyotda biza yozib kelganda qaysidir mamlakatda bor ekan bir malika deb yozib keldim. O'sha paytda Xudo rahmatli Lyuba Yuxnova bo'lardi. Lyuba Yuxnova bo'lardi, muzikalni redaktor. O'sha paytlar aytdiki, Lyuba aytdi, bo'lmaydi, bu ashullay bo'lmasa oddiy ashullay edi. O'zi asli o'zbekcha edi, keyin ruscha bo'ldi, shu bilan hozir ikki tilda aytishga to'g'ri keladi. Shuni o'tkazish uchun yaxshi yo'l topilganda ijod o'sgan. Tinglaylik ozgina. Endi shuni birga aytish kerak-da, menda aytamiz. Qaysidir mamlakatda bor ekan bir malika. Oy yuzli, qalam qoshli, so'zlari sanalgan. Ko'rgan kishi qolarmishlar. Qiynamasdan kela qol, seni ko'rmay turolmasman, so'zlarimga quloq sol. Men seni sevdim jonim, yo'llaringda bo'ldim ador. Nechun menga qiyom boqmading sen? Sen qadrdon ohanglar, chindan ham qadrdon ohanglar. Davron aka, sizni juda pazanda deyishadi, rostmi shu gap? Endi men pazanda emas, bu yoqda boshqa gap bor. Masalan, har bir san'atkor har nima ish qilsa ham shunga творческий подход deydi o'rislarda, shu ijodiy yondashuv. Ijodiy yondashadi. Yoki mehr bilan, ha? Ijodiy yondashadi. Mehrda, mehr endi ijodiy yondashgandan keyin mehr bo'ladi-da, ijodiy yondashuvda. Ijodiy yondashish mehrsiz bo'lmaydi. Shu o'sha masalan ovqat pishirish protsessi, pishirish protsessi ham ijodiydi. Masalan, o'sha mana shu именно mana shu ovqat bo'ladi deb pishirmaysizmi? Oldin go'shtni olib qarab turib, nima bo'lishini bilmasdan turib to'g'rash boshlanadi. Gapda. Xo'sh, xo'sh. Da, shu bilan
Импровизация, джаз, да? Импровизация была, да? Джазом барыч, да, джаз, да. Джаз. Джаз. Джаз, да, импровизация была, вот она... Avukat yani oxiri yaxshi chiqadi. Yosh kompozitor ekansan dedilar. Men hali o'zim paytda kompozitor deb aytmasdim ham hatto. Qo'shiq yozardim. Qo'shiq shunaqa paytda tug'ilish kerakki, u qo'shiq tug'ilmay iloji qolmagan darajaga yetgandan keyin paydo bo'lish kerak. Ikkita ritmni qo'yib, she'rni olib, hazgina xirgoy qilib, bu mana qo'shiq bo'ldi deb berib yuborsang, u qo'shiq yashamaydi. Unaqa ijod emas. Qo'shiq faqatgina o'sha so'p bo'lib, haligi simak chiqib, oxirgi etapga kelganda tug'ilsa, u haqiqiy qo'shiq, haqiqiy umri yashaydigan qo'shiq bo'ladi. Yangi gaplari haligacha esimda turibdi. Chunki masalan ashullar bo'ladiki, masalan ko'p bitta-ikkita ashullarni, masalan Guli ashullar bor, 12 yil yozganman shu ashullar. 12 yilgacha duxum yetmagan shu ashullar chiqadi. Masalan, kuplet bor, prepev yo'q. Bor prepevda bo'lmayapti, chiqmayapti. Keyin oxiri 12 yil deganda prepevi chiqqandan keyin bashullanmaga yo'qadigan bo'lib qoladi. Evet, 12 yil yozilishi mumkin, 10 yil yozilishi mumkin ashullar. Bu kerak emasga daxli yo'q. Kerak emas 5 minutda yozilgan. Lekin qarang shu qiziqa. Ba'zida ijodkorlar bir sal vaqtli tug'ilib qoldim-da deb afsuslanadi. Mana endi tug'ilsam-da dedi. Mana imkoniyatlar hozir. Moskvada aytuvdilar rezi. Juda problematikdi sani hayoting, nimaligini bilasam dedi. Nimaga desam, sen dedi zamonni oldindasan dedi. Bir 10-15 yil oldinga o'tib ketding dedi. Endi dedi, vot to'shda sen o'sha paytda o'ynagan narsang endi buni o'ynayapti dedi. Biz ansambl dedi. Endi chiqyapti. Rezik haqqi dedi. Ha, rezik. Endi chiqyapti dedi. O'shaning uchun ijod shunday bo'lsin. Chiroyli onlarni tilaymiz sizga bugungi tashrifingizdan. Juda ham xursand bo'ldik. Savollarimiz ko'pu, fursatimiz kamda bizni ko'rsatuvda. Bizni mana shu bosib o'tilgan yo'llar, aytilgan qo'shiqlar uchun muxlislar nomidan sizga minnatdorchilik bildiramiz. Yigitlarga tashrif uchun minnatdormiz. O'ylaymizki, hali xushvaqt lahzalarda ko'p ko'rishamiz. Bizni ko'rsatuvimiz ana shunday 5 daqiqada aytilgan bo'lsa ham yoki 10 kunda aytilgan bo'lsa ham shu 20-30-40 yillar mobaynida ham yangiday turgan bir qo'shiq bilan yakunlab berasiz. Men tomoshabinlar bilan xayrlashaman. Bugun ana shunday qo'shiqlarni kuylagan, qalb uchun kuylagan, tolatub davrlarni boshdan o'tkazgan, katta tarixiy jarayonlarni bosib o'tgan va hamisha o'ziga yo'liga sodiq qolgan O'zbekistonni birinchi rok qiroli deyish mumkin, tabir joiz bo'lsa, rok yulduzimiz afsonaviy Davron G'oyipov bugun bizda ishtirok etdilar. Ishtirok uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bizni Zo'r kanalda kuting, xushvaqt lahzalarda ko'rishamiz. Keng fel ketmas davlat, xotiri jamlik, tanis xatlik, dili behamlik yor bo'lsin. Chiroyli qo'shiq bilan ko'rsatuvni yakunlaymiz do'stlar. Rahmat. Hello! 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 Lekin ayol qalbin bermabdi senga Bilar edin ki uberganman men senga borib Nechun seni ko'rmay keturmen odum yo'ga Birga, baya qili Kerak emas shahlo ko'zlaring Kerak emas so'ngul sochlaring Qalbim uchun kifoya sening Shirin sözlerin Hello